Toshkent ба 1,5 миллион доллари хона дидаги будам ман. Assalomu alaykum, hurmatli ahli Instagram. Mana аз барои шумо вообще локатсия бомба, намозгоҳ ба ориентир мехе двухэтажный иморатчи мо срочный ба фурӯшга биромсаз. Видео то охирашо бинетон, вообще бомба иморатча. Худои меҳрибон ҳаммотон ба 2023 сол анамхе хона насиб кунад. Ин подвал қисмаш, подвала худаш ба полный анамхе кухонный ва инҷа студия карги. Эн қизиқаш, аз барои самарқанди олигарх акумо ма инҷа бильярдный зона. Ин видео мо сали дарозтар мушуд. Инҷа ким истодаги, ма инҷа бошад шар истод, ма инҷа шар ачинда мемонад. Короче, ина раздвижной шкафка маҳкам кунона мушуд. Ин бильярдный зона, а кӯча тараф мардако фуромда меомдаги ҷош. Эн қизиқаш, мана инҷа ба гардероб, ма инҷа чизои иллонда мемондагӣ, ма инҷа кинотеатри анами хона, телевизор тоши ба зӯраш истодааст, ма инҷа боз сувениром истодаги ҷой даҳшат. Аз тарафи дарзахона даретон агар, сразу ма инҷа прихожка, гардероб, шкаф, дасти ростамо зал мушуд. Мана ҳамин атмосфера просто бомба. Мана ҳамин зал. Видеомо сали дарозтар мушуд, видео то охираша бинетон. Ки ҳамхел хона ният кунад агар, комментария ба омин нависамонетон, шумо баям насиб кунад. Гап шудагиш дакор нест. Зала худаш 5 метр ба 10 метр дарозигиш, ҳамеш, короче.